Assalomu alaykum, hurmatli Xalq banki mijozlari. Mana bugungi bu loyihamiz bo'yicha shu O'zbekiston Respublikasi Xalq banki tomonidan 312-qarorga asosan shu tadbirkorlik subyektlariga kreditlar ajratish to'g'risida qaror chiqqan. 312-qaror. Bunda masalan yuridik tashkilotlarga, o'sha subyektlarga 300 million so'mgacha kredit beramiz. 100 million so'mgacha garovsiz. 300 milliongacha garov hisobi. Bu 6 yil nimaga beramiz? Yilga 3 yil imtiyoz davri bilan. Bundan masalan foydalanishingiz mumkin o'sha mebel jihozlar sotib olish uchun, masalan bog'chalar uchun. Keyin quyonchilik, o'sha chorvachilik yo'nalishlari bo'yicha to'g'ri keladi. Bunda faqat o'sha Xalq bankimizda mijozi bo'lib, o'sha 1 yil mobaynida, shu 2-3 oy mobaynida hisob raqamidan to'laydigan bo'lish kerak. Agar u holatda to'g'ri kelmasa, keyin o'sha oilaviy tadbirkorlik bo'yicha kredit olingan maqsadi to'g'ri foydalangan bo'lsa, o'z vaqtida qilingan bo'lsa, o'sha kreditimiz hozir shu holat bo'yicha ajratiladi.